bir shaxs kasbi bor hunari bor ishlayapti lekin ilmi ham bor diniy ilmi ham bor o'sha diniy ilmini xalqga o'rgatish uchun uni o'z kasbidan xoli qilib chaqirib kelib minglagan yuz minglagan kishilarga manfaat yetishi uchun unga beriladigan maosh u dinini ortidan <coughs> topayotgan maosh deyilmaydi u vaqtini o'sha sanoatini ishini tashlab olloh uchun o'rgatayotgani uchun vaqti uchun qilgan sarf xarajati uchun beriladigan maosh bo'ladi u quronni sotdi din ortisidan pul topyapti deyilmaydi aslida u ishlab yuruvdi kasbi bor o'qigan biladi uni jamiyatga kerakligi uchun bir joydan olib mana shu yerga ta'lim ber o'sha maoshingni evaziga sanga beriladi deyilsa u din ortidan pul topyapti deyilmaydi buni farqi bor bunga endi dalillarga kirishib ketamiz bunga dalil nima deyilsa salaflarning hayotidan iqtibos keltiramiz abu bakr roziyalohu anhu xalifa bo'lib davlat ishlari ko'payib xalq bilan majg'ul bo'lib qolganda endi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan so'ng abu bakr halifa amirul mo'minin halifati rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'ldilar xalq qo'ymaydi u amirlarni imomatda turgan shaxslarni qo'ymaydi xohlang <hahlay>, xohlamang ularda muammo oila boshqa qashqa doim xalq bilan birga bo'lganlari uchun savdolarini ortga surib qo'yganlar biroz savdogar bo'lganlar bundan oldin puli bor bir birpasda e, savdo qilib pul topadigan savdogar abu bakr savdodan chalg'ib xalq bilan bo'lib oilalarini maoshi uchun biroz qiynalganlar shunda bozorda savdo qilayotganlarini umar roziyalohu anhu ko'rganlar shunda aytganlarki xalifa davlat imomi bozorda nima qilib yuribdi nima qilib yuribsiz deganlar ahvolim og'ir bir nechta farzandim bor bir nechta xotinim bor oilam deganda umar anhu aytdilarki yo'q siz boring sizga baytul moldan maosh beriladi dedilar maosh tayinlaymiz shu birinchi bo'lib abu bakrdan boshlandi ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan boshlangan aslida baytul moldan rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlariga gə olganlar bu haqida siyratda gapirganmiz lekin abu bakr roziyalohu anhuda xos bo'lgan bu narsa ya'ni oylik maosh xalifa uchun davlatni boshqargani uchun u xalq bilan majg'ul bo'lgani uchun bozorda savdo qilmang siz keling ishingizni qiling xalq bilan xalq pulidan olib beramiz dedilar demak o'shandan boshlab abu bakrga baytulmoldan maosh tayinlandi shu jumladan umar usmon ali va barcha salaflar kimiki agar davlat ishi bilan din ishi bilan idora bilan mashg'ul bo'lsa xalq bilan unga maosh tayinlangan bu halol bu din orqali topyapti deyilmaydi bu farqi bor bu narsani endi fatvo allajna daimada kelgan savol shu quron orqali ya'ni qur'on ta'lim berib pul topish mumkinmi degan savolga ulamolar javob bergan juda ham chuqur fatvo uzun ozgina xulosasini keltiramiz bunga dalil qilib imom buxoriyning abdulloh ibn abbos roziyallohu anhudan qilgan rivoyati hujjat bo'ladi diqqat qiling nabiy sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan bir nafari bir suv oldidan o'tishdi ya'ni safar qilayotgan paytda suv oldidan o'tishdi u yerda bir chayon yoki ilon bir chaqqan kishi bor edi o'sha jamoatda bir rivoyatda nima qilingan o'sha paytda musofir bo'lgan paytda musulmonlar umuman musofir agar muqim odam yordam qilmasa musofirga musofirlarni hayoti xatar ostida bo'lgan o'lib ketishi mumkin chunki atellar bo'lmagan motel atel bozorlarga xohlagan ishni qilolmagan hamma ham pul bilan yurolmagan o'sha paytni urfida muqim musofirga yordam qilishi kerak har bir muqim o'zini uyiga olib keladi taom beradi suv beradi shunaqa bo'lgan lekin o'sha qavm qabila yordam bermagan sahobiylarga yordam bermagan bular qiyinchilikda turgan paytlarida ularning amirlaridan birini yo ilon yo chayon chaqadi va mashaqqat bo'ladi keyin o'sha kishilar kelib orangizda ruqiy o'qiydigan bormi deb sahobalardan so'raydi ulardan bittalari borib shart qo'yadilar agar qo'ylar bersangiz keyin ruqiya qilamiz amiringizni tuzatamiz rozi bo'ladilar fotiha surasini o'qiydi amir turib ketadi yaxshi bo'lib ketadi va shu qo'ylarni olib so'yib yeydilar ba'zi sahobalar bu amaldan rozi bo'lmaydilar ollohning kitobiga haq olinadimi olinmaydimi deb shubhalanadilaru yemaydilar keyin madinaga kelganlarida shu savolni so'raydilar ulardan muftiy rasululloh o'sha payt qarang <laughs> yo rasululloh sollallohu alayhi vasallam falonchi ollohning kitobi evaziga ki, haq oldi deydilar ollohni qiroat kitobini qiroat qilib haq oldi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday deydilar inna ma alayhi deydilar sizlarning evaz olishingizga eng haqli narsa qurondir deydilar pul olib ishlashni eng yaxshisi qur'on deydilar shuningdek rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobi ikromlarga ta'kidlab to'g'ri qilibsizlar deydilar o'zlaringizga qo'shib menga ham bir ulush ajratinglar deydilar va kulib uni yeydilar bir rivoyatda agar bo'lganida olib kelsalaringiz yeyman degan bir rivoyatda yeganlar nima uchun bu bilan ularni ko'proq xotirjam qilish maqsadida chunki uni harom degan xayol yuruvdiyu yedilar ko'rib olinglar rasululloh yeyaptilar quron ortidan qilingan ruqya bilan kelingan taomni yedilar buni buxoriy rivoyat qilgan bu hamma hujjatlarni deyarli yo'q mumkin emas degan rivoyatlar bor o'ziga yarasha bularni hujjatlari bor bu hujjat yana bir ikkita uchta o'sha say hadislar bor yopib tashlaydi roqiy uchun ruqiya qiladiganlar uchun va ta'lim beradiganlar uchun qur'onni ortidan topadigan maosh eng afzal maosh dedilar qarang qiroat uchun emas bu domlalar masalan va maraka borib qiroat uchun emas bu narsa emas bu farqli bu narsa ta'lim uchun o'tirib olib alif lam min ba ta sa o'rgatib tajvid qiroatlar sukun izhor iqlob idg'omlarni o'rgatib ollohni dinini qur'onini o'rgatib tajvidlar bilan o'rgatgan shaxsni maoshi eng yaxshisi deyaptilar bu targ'ib ta'limga targ'ib bu qur'on hofizlari qur'on qorilari ko'payishiga targ'ib bu bu harom emas